O'quv markazimiz haqida nafaqat o'quvchilarning fikri, balkim ularning ota-onalari fikrlari qanday? Uni hozir bilib olamiz. Assalomu alaykum. Men Data Kids o'quv loyihasidagi Vaysif Askarbek bilan Vaysif Axrarbekni onasi bo'laman. Matkerimiz sadoqatman. Men shu o'quv markazida ikki o'g'lim o'qib yurganidan juda ham xursandman. To'g'risi, bu loyiha ochilgan paytida birinchilardan bo'lib turib kelganman. Chunki juda havas qilardim shu o'quv markazida o'qib yurgan boshqa talabalarimni, o'quvchilarni ko'rib, to'g'risi juda havas qilib, tez kunlarda mana bolalarim ham shu o'quv markazida o'qishni juda xohlar edim va mana shu yozgi kanikul ta'til paytlarimda birinchi bo'lib turib shu Data Kids loyihasi ochilganda men ikki o'g'limni ham shu yerga olib keldim. Bu yerda mana o'g'illarim robototexnika kursini o'quvchilari shu birinchi kunidan boshlab bu o'quv markazini har bir xodimi ham o'quv jarayonini o'zi ham darslarning sifati va o'quv mashg'ulotlarining har bir kuni juda ular uchun qiziqarli bo'ldi. To'g'risi, har kuni ular bir dunyo taassurot bilan, bir dunyo xursandchilik bilan uyga kelib, menga bu narsalarni aytib berdilar, xursandchiliklarni. Va bu narsadan men juda ham mamnunman, to'g'risi. Hozir mana bolalarimni o'qib turgan уже 5-chi oy boshlandi, xudo xolasa. 9 aylık oku kursunu 5-ci ayı, lekin hala ular şu 9 ayını okup tüketkenden keynem, keyinki kurslarından okuş için mağatım men doğrusu iltimas atıp durdular. Çünkü bu yerdeki ustazlarına ders ötür sıfatı, bilimi, maharatı ve elbette ürgenip durgan yengilikleri ular için cüdeyem kızıkarlı bulup durdu ve ben bundan cüdeyem memnunman, xursandman doğrusu. Bir yerde ki uzun umuman şarayet, yoshlar uchun yaratilgan sharoit bu hozirgi kunni men o'ylayman eng zarur bo'lgan dolzarb bo'lgan sharoitlaridan birisi chunki hozir yurtboshimizni o'zam aynan mana shu IT texnologiyalarini o'zini rivojlantirish soha vakillari uchun juda katta sharoit yaratib turgan bir paytda kuni kecha meni Xorazmda saylovoldi uchrashuvlarimda ham aynan mana shu sohaga qaratilib turgan e'tiborlarni o'zi men o'ylayman mana shu markazni tashkil qilinganligi va bu mana shu markazda o'quvchilarga juda yaxshi ta'lim berilib turilganligi va albatta respublikada juda sanoqli joydagina ochilganda to'g'risi bunday markaz menimcha ayni muddao bo'ldi shu narsa. Shuning uchun men bundan juda ham xursandman. O'zi bular 30-chi san maktabda o'qiydilar. 30-chi san maktabdan aynan IT-ga ixtisoslashgan sinfimda o'qiydilar. И shu sohada kelgusida bir yaxshi kadr bo'lib yetishib chiqishlarini men to'g'risi umidvorman. Shuning uchun men qo'llab-quvvatlayman bu loyiha, Data Kids loyihasi yana ham rivojlanaversin, kelgusida yana ham yaxshi ustozlari ko'payaversin, yana ham ularni ko'lami, darslarini sifati yana ham yaxshilanib boshlasa ham ishonaman. Va shu bilan birgalikda bularni har doim qo'llab-quvvatlayman. Bolalarimdagi o'zgarish, to'g'risini aytganda, bugun Vaysif Askarbekning o'g'limi tug'ilgan kuni. Uyimizga bir dunyo mehmon chaqirganmiz, lekin u baribir bugun datoga kelmasam bo'lmaydi. Men oldin o'qishim kerak. Darsim tugagandan keyin kechqurun mehmonlar keladi-da, hatto soatini ham bizlar aytmasdan o'zi rejalashtirgan. Birdan 4-cha darsim bor. Keyin 6-dan keyin mehmon chaqirsak bo'ladi dedi. Men bu narsadan to'g'risi xursandman. Ayni bularning yoshida hozir men o'ylayman. O'yin qaroq, ko'proq mehmona borish yoki mehmon kutish bular uchun zarur bo'lishi kerak. Eng qiziqarli kerak narsa bo'lishi kerak. Lekin data bular uchun birinchi o'rinda chiqqanligidan xursandman. Demak, mas'uliyatni o'rgatdi. Eng birinchi men o'ylayman, o'qishga nisbatan, o'zini rivojlantirishga nisbatan, o'quv markaziga nisbatan hurmati bor ekan, ishonchi bor ekan. Va albatta mas'uliyatni his qilishni o'rgatibdilar shu yerda. Men bu narsadan albatta juda ham xursandman. Men mana shu 9 oylik o'quv kursi tugagandan keyin shu bilan tugab qolishini istamasdim. Nodir bir shu o'qishni davomini prosta boshqa bir kursdan bir kursga o'tib ketishlarini emas. Qandaydir bir shu ballarni qamrovini shu loyihani aynan shu qaysi kursini bo'lsa ham bitirgandan keyin shu ballarni ushlab qolish kelajakda ularni nimalargadir yo'naltirishlarini men xohlar edim. To'g'risi, shunchaki o'rganib bu narsalar keyinchalik unut bo'lib qolib ketishini istamasdim va markaz doimiy ravishda o'zini mana shu bitiruvchilar bilan hamkorlikda qolishlarini men xohlar edim. Hamkorlik doimiy davom etishini xohlar edim. Qaldirg'och bo'ldi, keldi, bitirib ketdi emas. Balki ular bilan qandaydir yana bir hamkorlikni kelajakdagi o'quv proseslarida, hayotda, qayerlardadir ishlaganda ham doimiy bilan o'rtasida hamkorlik bo'lishini men xohlagan bo'lar edim. Chunki ustoz odamga har doim kerak. Ustoz ko'rmagan shogird har maqomga yo'rg'alar deydi-ku.
Шунинг учун мен ойлойман, эртеге баарыбир Худо халаса кетте сыныпларда окуганларында ям, яки яна шу юнолишта давам эттиргенлерине, яки университетте окушка киргенлерине ям, эртеге ишке кирип иштегенлерине мен ойлойман, баарыбир иш жерде хамкорлук болуп, шулар менен дайыми мулакатта болуп туруп, нимелерди баарыбир өргөнүп бара бересиздер деп ойлойман. Юнолтуруп турсаңыз да, мен курсант болар эдим нерседен.